Prezidentning tashabbusi bilan tashkil etilgan Yosh kitobxon tanlovi bugun mamlakatimizdagi kitobsevar yoshlar uchun katta bellashuv maydoniga aylanib ulgurdi. Bu galgi manzilimiz Sirdaryo viloyati. Ushbu hududda ham mutolaasevar yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. Insonning tafakkurini charxlovchi noyob quroldir. U bilan yaqindan tanishgani sayin inson ko'p narsalarga o'zgacha nigoh bilan nazar solishni boshlaydi. Ayniqsa, bolaligidan bu xazinaga mehr qo'ygan, uni o'ziga do'st tutgan odamning dunyoqarashi o'sadi. Shubhasiz, bu jarayonda ota-onalarning tutgan o'rni beqiyos. Aynan ularning farzandiga bergan e'tibori va o'rnak bo'lishi bolalarni kitobsevar bo'lib ulg'ayishida muhim rol o'ynaydi. Aziz Xo'ja Akromovning onasi farzandlarini dunyoga keltirguncha asosiy vaqtini mutolaa bilan o'tkazganini, shu bois Azizjonda badiiy asarlar adabiyotga bo'lgan qiziqish katta deydi. Natijada u hali yosh bo'lishiga qaramay yuzlab kitoblarni mutolaa qilgan. Yosh kitobxon ko'rik-tanlovi biz bolalarga juda ham katta ma'naviy hordiq beradi. Ongi rivojlanadi, miya dam oladi. Bu odamlarga juda ham katta foyda keltiradi. Bu tanlov menga juda ham yoqdi. O'quvchilarimizga bu tanlov fikrlash qobiliyatini kengaytirishga xizmat qiladi deb o'ylaymanda. Bilimini kuchaytirishga, bilimni izlab topishga yo'nalish beradi-da. Shuning uchun kitobxon tanlov faqat bilim bilan inson yaxshi darajalarga, yaxshi yuksakliklarga erishishini tushunib yetadi deb o'ylayman. Tom tog'aning kulbasi asarida Jorj va Elizaning nikoh to'yi kimning xohishi bilan bo'ladi? Chibin. Mana shunday iste'dodli yoshlarning ko'pligi bois yosh kitobxon tanlovining Sirdaryo viloyati bosqichi ham bahslarga boy o'tdi. Mazkur viloyatda tanlovda qatnashish uchun 12463 nafar yosh ariza topshirgan bo'lsa, ularning 10557 nafari mahalla bosqichlarida o'z kuchlarini sinab ko'rishdi. Ular orasidan 400 nafari esa keyingi sektor bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Mana shunday iste'dodlar orasida 392 nafari tuman shahar bosqichida ishtirok etgan bo'lsa, 33 nafari esa yosh kitobxonlar bahsi, ya'ni siz ko'rib turgan viloyat bosqichiga yetib kelishdi. Ayni bahslarda 12463 nafar tengdoshlari orasida saralangan 33 nafar yigit-qiz o'zlarining bilimlarini ko'rsatib respublika bosqichiga yo'llanma olish uchun astoydil harakat qildilar. Men tirilishini istayman ularning. Qaysi asar shunday jumlalar bilan yakunlanadi? Qo'rqma. To'g'ri. Tanlovning eng kichik yosh toifasi 10-14 yoshlilar o'rtasida kechgan bahsda Yangiyer shahridan Aziz Xo'ja Akromov 1-chi o'rinni egallagan bo'lsa, 2-chi o'rinni Guliston shahridan Imomjon Marqaboyev, 3-chi o'rinni Shirin shahridan Oksana Yarashova qo'lga kiritdi. Ushbu tanlov hakamlar hay'ati tomonidan juda ham shaffof tarzda bo'lib, o'quvchilarni hayajonini yengishga ham yordam berdi. Biz yosh kitobxonlar 11 yosh kitobxon bo'lsak, 14 yosh toifasida har birimizning o'zimizni o'rnimiz bor. Bugungi tanlovda juda ham munosib qatnashdik. O'zimizni bilmagan narsalarimizni o'rgandik, bilganlarimizni boshqalarga ham o'rgatdik. Bugungi kunda mana shu yosh kitobxon ko'rik tanlovi kitob o'qiyotgan bolalar o'ziga kelajak yaratayotganligini ochib beradi. Men shaxsan kitob o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Kitoblar mening qaysir ma'noda do'stlarim ham desam bolaga bo'lmaydi. Shuni so'rab, Mixail Lermontovning zamonamiz qahramon romani necha bobdan iborat? 5ta. To'g'ri. Thomas Mannerning Boshsiz chamandoz romanida qayd etilishicha, Morris Gerald Savannada kim bilan ilk bor ko'rishib qoladi? Luisa Poindexter. To'g'ri. 15-19 yosh toifasidagi bahslar ham anchayin qizg'in kechdi. Unda Mirzaobod tumanidan Dilshoda Jo'rabekova 1-chi o'rinni, Oqoltin tumanidan Mohinur Ismoil Xo'jayeva 2-chi o'rinni, Guliston tumanidan Gulsanam Ravshanova 3-chi o'rinni egallashdi. Yosh kitobxonlar har bir sohada, faqatgina kitobxonlikda emas, balki boshqa sohalarda ham o'zlarini ko'rsatishga harakat qilishmoqda. Bugungi kunda yosh kitobxonlarimiz juda ham yaxshi natija ko'rsatib kelishmoqda. Har bir bosqichda ular o'z o'qigan kitob larini tahlil qilib, bor bilimlarini bu ko'rik tanlovda sinab olishlari mumkin bo'ladi. Tom tog'aning kulbasi asarida Mr. Shelby'ning o'g'li kim edi? Soj Jorj Shelby. To'g'ri. Qo'yma sariqcha romanida Strickland qaysi soha odamlarini xush ko'rmagani uchun Fredni tentak bir kimsa deb biladi? Ilm sohasi odamlari. Noto'g'ri. Bu tanlov kitobxonlar uchun juda ham kerak tanlov deb o'ylayman. Aynan kitobxonlik madaniyati oilalarda shakllantirilishi kerak deb o'ylayman. Aynan birinchi o'qigan kitobim ham Aziz Nesining G'aroyib bolalar asari edi. 20-30 yosh toifasidagilar o'rtasida esa Guliston tumani vakili Azamat Fayzullayev tengsiz deb topilgan bo'lsa, 2-chi o'rin Yangiyer shahridan Abrorxon Asatullayevga,
3-chi o'rin Sardoba tumanidan Yulduz Tursunqulovaga nasib etdi. Tanlov juda qiziqarli o'tdi. Birinchi shartda o'sha asarlarni tanladik. Asarlar albatta raqiblarim qo'ldan kelgancha juda yaxshi sharhlashdi asarlarni. Ularning kuchlari o'sha tengdek tuyuldi. Ikkinchi shartda ham savol-javoblar sharti bo'ldi. Afsuski ko'pchilik topolmadi, lekin biz bundan o'zimizga xulosa chiqarishimiz kerak. Ya'ni shu asarlarni katta e'tibor bilan, diqqat bilan o'qishga harakat qilishimiz kerak. Xudo xolsa, respublika bosqichida viloyat nomini oqlashga harakat qilaman. Yosh kitobxon tanlovi yoshlarga eng muhimi vaqtni tejashni, vaqtni qadrlashni o'rgatyapti. Xon tog'aning kulbasi asarida Shelbining oshpazi kim edi? Xon tog'a. To'g'ri. Haqiqatan ham kitob o'qigan odam ma'rifatli bo'lish bilan birgalikda hayotga teran nazar bilan qarashi mumkin bo'ladi. Bizda Sirdaryo viloyati ichki ishlar tizimida ham kitobxonlikka ko'p e'tibor qaratilmoqda. Shahar tuman bosqichlarida yoki bo'lmasam sektor bosqichi, mahalla bosqichlarida ichki ishlar organi xodimlari munosib ishtirok etishdi. Ishtirokchilar sertifikatlar va yoshlar agentligi tomonidan taqdim etilgan kitoblar jamlanmasi bilan taqdirlanishdi. G'oliblarga esa diplom, kitoblar jamlanmasi, zamonaviy planshet va noutbuklar taqdim etildi. Birinchi o'rin egalari esa respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritib, prezident sovg'asi Spark avtomobili uchun yana bir katta qadam sari ildamlashadi. Sirdaryo viloyati kitobxonlarining imkoniyatlari juda katta, chunki ularning yangi bu viloyatda kutubxonalar, yoshlar markazlari tashkil etilyapti. O'ylaymanki, keyingi mavsumlarda ham Yorqinjon Hayitboyevdek prezident sovg'asi Spark avtomobilini qo'lga kiritadigan yoshlar kashf etiladi ushbu viloyatda. Biz 10-14, 15-19, 20-30 yosh toifasida ishtirok etib, 10-14 yosh toifasida o'zlarining jussalari kichik bo'lishiga qaramasdan yayrab, mana shu kitoblarni mazza qilib o'qigan kitobxonlarni ko'rdik. Sirdaryo viloyati yoshlari ham kitobxonlik sohasida yetakchi viloyat yoshlari sifatida tan olishimiz kerak. Aluda bolaning qissasida kimlar ota-onalari haqida yolg'onlar to'qishgan? Yetimxonadagi bolalar. To'g'ri. Uch baqaloq asarida Tuttining qo'g'irchog'ini kimga almashtirib qo'yishadi? Qizaloq suvoqqa. To'g'ri. Bizni elga to'g'ri so'z yoqmas taqallum qilmasa, qil hamisha onlari haqqinda sen maqtoshlar. Tavonlarning ushbu she'rida lik qatami kimga murojaat qiladi? Zero kitob o'qigan, bilim olgan shaxs hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Imom Buxoriy bobomizning dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmagay degan fikri mana 10 asrdirki o'zining qadrini yo'qotmay kelmoqda va bundan keyin ham uning qadri oshsa oshadiki aslo kamaymaydi. Chunki insoniyat kundan kunga ilm ma'rifat tufayli o'z hayotini o'zgartirib, yaxshilab bormoqda. Shu sababli yoshlarimizning ilm ma'rifat tarqatuvchi ziyo bo'lgan kitobga mehr qo'yishi bizning ertangi kunimizni yorqin ekanligini belgilab beradi. Bu yo'lda esa yosh kitobxonlarimizga omad va zafarlar tilab qolamiz. Galdagi manzilimiz sari ijodiy guruhimiz yo'l oldi.